Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan plastmassa eshiklarga qo'yiladigan joker petlalar haqida gaplashamiz. Turkiyada maxsus plastmassa eshiklar uchun ishlab chiqarilgan joker petla mana joker PVH plastik profillar uchun mo'ljallangan maxsus petla juda sifatli hamda samarali, ham mustahkam, uzoq yil xizmat qiladigan mahsulot. Hozir buni sizlar bilan kichik bir abzor qilib buni foydali tomonlari haqida gaplashamiz hamda sizlarga buni ko'rinishi qanaqa bo'ladi shuni ham ko'rsatib o'tamiz. Hali roliklarda telefonlarni ochishadi hamma o'zini sohasidan kelib chiqib biz o'zimiz sohamizdan mana joker petlani ochib sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana mana shu ko'rinishda mana iPhone 13 Pro Max telefonga o'xshab ehtiyotkorlik bilan ochish kerak buni ham. Bu o'zini qatirlanadigan samarezlari maxsus. Shulardan foydalaniladi. Oshiqcha atrofdan samarez ishlatilmaydi. Faqat komplektda o'zida kelgan samarezlar bilan qatiriladi. Bular o'shani petlarni qatirish uchun ishlatiladigan samarezlari. Mana bu qismi kosaga qatiriladigan qismi. Kosa qismiga qatiriladi. Buni tag qismida mana ko'rib turibdi, shesgranik tushadigan joyi bor. Mana bunaqangi shesgranik ključlar bilan ligirovka qilish imkoni mavjud. Buni tag qismidan delik eshigimiz pasaygan bo'lsa, past tomonga tashlagan bo'lsa, shu joydan qatirib tevaga ko'tarish imkoni mavjud buni, yo bo'lmasam biroz pastga tushirish mumkin. Tagidagi ligirovka shu uchun xizmat qiladigan narsa. Endi keyingi qismi shu ko'rinishda bo'ladi. Bu qanotlarga qatiydi. Qanotga qatiydi, mana mana shu ko'rinishda bo'ladi, mana. Shu holatda qatiydi. Kosa bu tomoniga tushadi. Yo bo'lmasam shuni teskarisi. Mana shu holatda qatiydi-da, kosa bu tomonda qoladi. Mana shu holatda bo'ladi. Endi buni bu petlarni foydali tomonlari har bir donasi 120 kg yuk ko'taradi. Juda mustahkam, baquvvat bo'lib hisoblanadi bu narsa. Bunda yana ligirovka qiladigan joylardan bittasi mana shu ichki tomonida bo'ladi. Bu petlamizni eshigimizni orligi orqaga surilishi uchun xizmat qiladi bu narsa. Bu ham xuddi shunaqa shesgranik yordamida ligirovka qilinadi. Mana mana shu qismiga shesgranik tushadi buni, mana ko'rinib turibdi. Shu bilan qatirilganda bu orqaga oldiga yuradi. Mana shu yerda mana zapasni ko'rib turibsizlar. Orqa oldiga yurib bu ligirovka qiladi. Endi bu yig'ilgan holatini ko'rsatishga harakat qilamiz hozir. Mana mana shu holatda ko'rinishi shu holatda yig'iladi. Albatta qo'yiladigan bir ikkita narsalari bor, hozir ularni qo'yib ko'rsatganimiz yo'q. Buni plastmassasi, buni oralig'ida qo'yiladi. Krishkasi teva tomoniga qatirib qo'yiladi. Petlamiz xuddi mana shu ko'rinishda bo'ladi. Buni yana bitta ligirovka qiladigan joyi bor. Buni qatirib olganimizdan keyin mana mana shu profilda mana shu joyda bor. Bu qanotga qatirilgan bo'ladi. Bu qanotni ko'tarib tushiradi. Rezina bilan hali eshikni siqilishi uchun xizmat qiladigan qismi bu. Mana shu joydan bu narsani ham ligirovka qilsa bo'ladi.
üçte joyi bor, negrovka qilib, kerakli maqsadda ishlatsa bo'ladi, tavsiya qilaman, mana shu petlardan foydalanishdi. To'g'ri, biroz abishni petlardan ko'ra arzonroq, qimmatroq bo'lishi mumkin, arzon petlarga qaraganda, lekin xizmati xudo xolasa yaxshi bo'ladi buni. Ancha yil xizmat qiladi, do'stlar, sizlarga tavsiya qilaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar. Kimgadir bu petlalarni o'rnatish qiziq bo'ladigan bo'lsa, oldingi videolarimizda bularni o'rnatish haqida ham qo'ldan kelgancha gapirib ko'rsatib o'tganmiz. Bemalol kirib foydalansalaring bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.